assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar va attestatsiyaga tayyorargarlik ko'rayotgan o'qituvchilar demak bugungi misolimiz trigonometriyaga oid agar kosinus alfa bir taqsim besh bo'lsa x sinus alfa qo'shilgan sinus ikki alfa taqsim ikki sinus alfa mins sinus ikki alfani hisoblang deyilgan ekan demak birinchi navbatda biz bu berilgan ifodani sodalashtirib olamiz Sodalashtirishdan oldin sinus ikki ni formulasini eslab olsak sinus ikki alfa teng bo'ladi ikki sinus alfa kosinus alfaga demak shu qoidaga asosan biza mana bu sinus ikki alfani o'rniga demak ikki sinus alfa kosinus alfani qo'yib ketamiz demak ikki sinus alfa qo'shilgan o'rniga demak bu kelyapti ikki sinus alfa kosinus alfa ikki sinus alfa minusdan demak buni ham o'rniga demak ikki sinus alfa kosinus salfani qo'yamiz endi umumiy ko'paytuvchi bo'lgan ikki sinus salfani qavsdan tashqariga chiqaramiz ikki sinus salfani chiqaradigan bo'lsak ichkariga bir qo'shilgan demak kosinus alfa bdemak ikki sinus salfani qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak bir minus kosinus alfa qolar ekan demak ikki sinus salfalar qisqarib ketadi e bizaga bir qo'shilgan kosinus alfa bir minus kosinus alfa degan qiymat qoladi ha kosinus alfani o'rniga demak bir taqsim beshni qo'yib ketamiz bir taqsim besh bir minus bir taqsim besh hisoblaybo'ls olti taqsim besh buyog'i esa demak to'rt taqsim besh bu besha qisqarib ketadigan bo'lsa olti taqsim to'rt yoki yoki yokibuun beshga teng bo'lgan qiymatni olamiz